И? Ye? Qo'ziboy? Assalomu alaykum. Ha? Domlajon, yaxshimisiz? Bu yoqda ishlayapsan? Do'kon meniki-ku, domlajon. Ha, do'kon senikimi? Albatta, domlajonim. Endi, Qo'ziboy, Labay, domlajon. nevaralarga narsa olishim kerak. Bu narxi ham yozilmagan ekan buni. Buning qancha Bular endi bu? Bular 35 ming so'mdan, domlajon. Mana bular 52 ming so'mdan, domlajonim. Bu nimaga 24 ming, bu nima bu? Yo'q, bu 24 ming raqamda kelgan, 24 minginchi raqamda kelgan. Chunki Ha. bular hali zavodda o'zida ham chiqmagan, domlajon. Tushunyapsizmi? Bular borku, срок i ikkinchi semestr, uchinchi semestr, to'rtinchi semestrgacha chidab beradi, domlajon. Ha, bu ham semestr bo'ladi, ha? Bo'ladi, bo'ladi, domlajon. Bo'ladi. Mana bu o Oreo. Ha. Oreo. Bu 62 ming so'm, domlajon. Nevaralar yaxshi biladi, oling, oling, domla, oling, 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 bundan oling, oling. Mana, domlajon. 300 dollarmi? O'zi o'rganib qolibman, domlajon. 3 million bo'ldi, 3 million. U pensiyamdan ham qimmat bo'libdi-ku. Qarab tur, ana bergan pulni qaytarib olaman sendan. Beraman, domlajon, beraman, конечно, nima bermas ekanman. Tayyor keldingiz, domlajon, men sizga chiroyli qilib mayli. Paketlarga o'zim solib beraman. Ha, mayli. Nevaralar xursand bo'lsa bo'ldi-da. Marhamat, domlajon. Ha. Ha, unisichi? Buni qo'llab ketasiz, domla. Rahmat. Sog' bo'ling, domlajon. Kelib turing a. Ha, semestrda gaplashamiz. Mayli. Qo'ziboy. Mayli, mayli, semestrgacha men sizni Diddly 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 diddly.